Umra safariga narxlar arzonlashishni kutyapti o'zingizmi? Xudo xolasa narxlarimizga chegirma e'lon qilindi. Bugungi videomizni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Assalomu alaykum. Centrum Holidays rasmiy litsenziyaga ega firma orqali Umra safariga borishni siz aziz yurtdoshlarimizga tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, to'liq ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Inshaalloh bizning shart-sharoitlarimiz Madina Munavvarada 700 metrdan 1 kilometrgacha bo'lgan Madina Munavvarada qaranglar, yangilik sizlarga yetkazaman deb adashmam ketdim. Madina Munavvarada 100-200 metr masofadagi gaznitsa, Makka Mukarramada 700 metrdan 1 kilometrgacha bo'lgan oraliq masofadagi yaxshi shinam gaznitsalarimiz. Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati firma hisobidan amalga oshiriladi. Ravza-i Sharifga tashrif uchun alohida ishchi guruh o'z faoliyatini olib boradi. 50 boshlarimiz birga borib, birga kelishadi. Xudo xolasa aeroportda kamzil, bejik, sumka, vizalaringni beriladi va bundan tashqari firma hisobidan bonus sifatida xuddi shunaqangi uchish yostiqchalarini ham tekinga sizlarga qo'shib beramiz. Aziz yurtdoshlar, ajoyib chegirmalar albatta bizning kanalimizda bo'ladi. Xudo xolasa sizlar vaqtlaringni umuman chegirmalar bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. 30-iyun Toshkent Jidda yo'nalishidagi reysimizga $970 dan qabullarimiz ochildi. Birinchi Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimizga 14 ta joy qoldi. Buning narxini $1050 dan qilib belgiladik. 5-chi Toshkentdan uchadigan reysimiz bor. Buni ham narxini $970 dan sizlar uchun qilib berdik. 7-chi Toshkent Jidda yo'nalishidagi reysimiz bor. Bu reysimiz narxini $1040 qilib belgiladik. 8-chi Farg'ona Jidda yo'nalishidagi juda ham bir yaxshi ahli ilm Obidjon aka ismli 50 boshimiz mana shu reysda 50 bosh bo'lyaptilar. 38 ta joy qolgan $1050 dan. 22-chi 29-chi Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz 15-iyulga ham bor. 22-iyulga 29-iyulga Farg'ona Jidda reyslarimizning narxini $1050 dan qilib belgilaganmiz. Arzon narxda sifatli umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga ushbu videomizni yuborib qo'yinglar. 5 kishi, 10 kishi ko'pchilik bo'lib bormoqchi bo'layotganlarga ham albatta chegirmalarimiz bo'ladi. Mana shu videomizni mana shu joygacha ko'rgan bo'lsalaring, bitta like bosib, kommentariyaga yaxshilarlar yozib qoldirib, umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga ushbu videoni yuborib qo'yinglar. O'zbekistonning 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib, Telegram orqali onlayn pasportlarni topshirib, o'zlaring joylaringni bron qilsalaring bo'ladi. Xudo xolasa hammani xavfsiz va mukammal umra qilishlikka chaqirib qolamiz. Bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqinglar, to'liq ma'lumot beramiz.